Assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuhu, aziz she'rsevar do'stlarim, kitobsevar do'stlarim, birodarlarim, sizlarga o'qiydigan she'rimiz "Qardoshlar". Kimlargadir dardim to'kkim keladi, kimlarnidir sog'inib so'kkim keladi. Shodlik xafaligim boisi ular, kim bo'lsa ham ular o'pkim keladi. U mehri ulug'lar, yurtdosh, darddoshim, qirg'iz, qozoq, tojik, turk qardoshim. Beg'ubor yurakni o'zi qaydadir? Do'stlarning hasratsiz so'zi qaydadir? Boylar ham yig'larlar, yo'qsillar ingrar. Xudojo'ylarning ham ko'pi maydadir. Ne bo'lsa ham ular yurtdosh, darddoshim, qirg'iz, qozoq, tojik, turk qardoshim. Kimki tutdi o'zin oyu osmonda, unutildi o'sha dam, o'sha zamonda. Ittifoqlik, tinchlik demish kattalar, kibrkin xudosizda, g'araz yomonda. Ardoqli, aziz deb bilgan darddoshim, qirg'iz, qozoq, tojik, turk qardoshim. Asli bitta bizning ota onamiz, bir havodan birdek nafas olamiz. Quyoshimiz bitta, oyimiz bitta, oxiratda borar joyimiz bitta. Tengligimiz abad, yurtdosh, darddoshim, qirg'iz, qozoq, tojik, turk qardoshim. Birgamiz, qardoshlar, abadul abad. Goh zulmat, goh oydin nurdir bu hayot. Yashaylik hurlikning jannatlarida, hayotga begona emasdir hech zot. Oq, qora, sariq, push, qizil darddoshim, qirg'iz, qozoq, tojik, turk qardoshim. La ilaha illalloh, yo Alloh, Muhammad Rasululloh. Hayotga begona emasdir hech zot. Hayotga begona emasdir hech zot. Allohga begona emasdir hech zot. La ilaha illalloh, Muhammad Rasululloh. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu.